Vaqt. G'unchachilik g'uncha o'tgan fursatni kapalak umriga qiyos etgulik. Ba'zida bir nafas olgulik muddat, ming yulduz so'nishi uchun yetgulik. Yashash soatining oltin kapkiri. Har borib kelishi bir olam zamon koinot shudamda o'z qurasidan yasab chiqa olur yangidan jahon. Yarim soat ichida tug'ilib, o'sib, yashab, umr ko'rib o'tkuvchilar bor. Ko'z ochib yumguncha o'tgan tam qimmat, bir lahza mazmuni, bir butun bahor. Birovning bahosini o'lchamoq uchun oltindan tarozi, olmosdan tosh oz. Nurlar qadamlar chopgan sekundning barini tutolmas ayxonnos ovoz. Yigit termaladi qizning ko'ziga kiprik suzilishi, mayin tabassum. Qo'shi qarmoqqa muhr bo'ladi hayotda ikkilab qovushgan bir zum. Yashash darvozasi ostonasidan zarhal kitob kabi ochilur olam. Tiriklik ko'rkidir mehnat, muhabbat, fursatdir qilguvchi aziz, mukarram. Bebaho odamlarning tirik joni biz. Har oni o'tmishning 100 yiliga teng, o'zbekning barhayot avlodlarimiz har nafas mazmuni fazolardan keng. Qatrada osmon aks etganidek, jahonday ma'nodor qora chig'imiz, g'olib asrimizga quyoshdan mash'al, zamon qurasining so'nmas cho'g'imiz. Zamona soati zang urar mudom, minglab hodisalar minutlarga qayt. Qahramon tug'ildi, shahar olindi, bir gigant qurildi, sharafli bu payt. Reyxstag ustiga g'alaba tug'un, qadashda otilgan adolat o'qi, yalt etgan umrlar barqaror qildi, basharning muqaddas, oliy huquqin. G'alaba amrila, mag'lub nemisning, generali qo'l qo'ydi, 3 sekund faqat. Shu mal'un imzoda odamlar o'qir, million yil fashistning umriga la'nat. Aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin, fursat g'animatdir, shoh satrlarla bezamoq onidir, umr daftarin. Shuhrat qoldirmoqqa, geostratdi. Diana ma'budin yoqmoq shart emas, ko'plarning baxtiga o'zlikni jamlab, shu ulug' binoga bir g'isht qo'ysak bas. Har lahza zamonlar umridek uzun, asrlar taqdiri lahzalarda hal, umrdan o'tajak har lahza uchun qudratli qo'l bilan qo'yaylik haykal. Hayot sharobidan bir qultum yutay, damlar g'animatdir, umr uzoq soqiy. Quyosh ko'falakda kezib yuribdi, umrimiz boqiydir, umrimiz boqiy. Mening o'g'rigina bolam. Voqiy hikoya. G'afur o'g'lon. Otamizning o'lganiga anchagina yil o'tib ketdi. Bu yil 17-yilning ko'klamida onamizdan ham ajralib, shum yetim bo'lib qoldik. Biz 4 yetimdan xabar olib turishga katta onam, onamning olalari Roqiya bibi kelib turibdilar. Bu kishini biz erkalab qora buvi deb ataymiz. Oqshomlari buvim boshliq hammamiz oldi ochiq ayvonda uvuntuda ko'rpa yostiqlarga o'ralib, bittagina o'ratepaning kir ip sholchasi ustida uxlaymiz. Sentyabr oylarining oxiri, ilk kuz oqshomlaridan biri edi. Havo anchagina salqin. Biz yetimlar bir-birimizning pinjimizga tiqilib, bir-birimizni istib uyquga ketganmiz. Qatorda eng so'nggi bo'lib ona chumchuqdek qora buvim yotardilar. U kishi 80dan oshib ketgan noskash kampir edilar. Bu oqshom 3 xo'roz o'tgandan keyin 7 qaroqchi yulduzi tik kelganda g'ong'ir-g'ong'ir ovozdan uyg'onib ketdim. Buvim kim bilandir anchagina baland ovozda bilan suhbatlashmoqda edilar. Hovlimiz ota-buvadan qolgan, anchagina katta bo'lib, turburchak tanobi hovlilardan edi. Yer atrofi imorat, shimol tomonda amakivachchalarimiz turishardi. Lekin ular yozda bog'ga ko'chib ketardilar. Hozir ular tomon bo'sh. Buni qarang-a? Bizning uyimizga o'g'ri kepti. Bizni ham odam deb yo'qlaydigan kishilar bor ekanda dunyoda. Ertaga o'rtoqlarimga toza maqtanadigan bo'ldim-da, bizning uyga o'g'ri keldi. G'urur bilan aytilsa bo'ladi.
Lekin ishonishar mikan? O'g'ri o'sha amakivachchalarning tomidan sekin yura kelib, buvimning to'g'rilariga kelganda aksa urib yuboribdi. Buvim esa yostiqni ko'kraklariga qo'yib, til tagidagi nos bilan o'ylab yotar ekanlar. Buvim tuf deb nosni tuflab tomga qarab. O'g'irgina bola? Hoy, o'g'irgina bolam. Hoyna hoy, biror tiriklikning kuyida tomga chiqqan ko'rinasan. Axir kasbing nozik, tumov pumovingni yozib chiqsang bo'lmaydimi? Debdilar. O'g'ri tomdan tushib, axir, bujon, siz ham birorgina kecha tinchingizni olib uxlasangiz bo'lmaydimi? Bizning tirikchiligimizning yo'lini to'sa berasizmi? Debdi. Men gap shu yerlarga kelganda uyg'onib ketgan bo'lsam kerak. Qolgan gaplarni eshitganimcha qilib yozaman. Hoy aylanay o'g'irgina bola, boshimda shunday musibat turganda ko'zimga uyqu keladimi? Mana 6 oy bo'ldi. Biror soat mijja qoqib uxlaganim yo'q. Kunduz kunlar garangday dovdirab yuraman. Biror yerga o'tib mizg'igandek xush uyqus qilaman. Kechalari xayol olib qochib ketadi. Nimalarni xayol surasiz bu uchun? Bu gapdan keyin ustidagi to'nini turmuchlab, bug'otning ustiga yostiq qilib qo'yib, o'g'ri ham yon boshlab oldi. Nimalarni xayolini surardim? Shu 4ta yetimning ertasini o'ylayman-da, bolam. Zamonni o'zing ko'rib turibsan. Tiriklik toshdan qattiq. Tuyaning ko'zidagi non arqo anhoga shapiq. Hali bularning qo'lidan ish kelmaydi. Suqqa boshgina aravakash tog'alarining topgani o'zining ro'zg'ordan ortib, bularga qut loyamut bo'lishi qiyin. Ro'zg'orda bo'lsa ko'z ko'rib, quloq tutkulik, arzigulik buyum qolgani yo'q. Bir chekkadan sotib yeb turibmiz. Turib yeganga turumtoq chidamas deganlar. Eh ha, bu bolalar qachon ulg'ayadi-yu, qachon o'zining nonini topib yeydigan bo'ladi. Chor, nachor xayol surasan kishi. Tag'in bu yetimlarning bittaginasi o'g'il, 3tasi qiz. Endi 14dan 15ga o'tdi. Qizlari qurg'ur qachon bir yerga elashib ketadi-yu, o'zi urab, o'zi chirmab oladigan joy chiqmasa, bularga kimning ham ko'zi uchib turibdi deysan. Zamon qattiq, o'g'irgina bolam, zamon qattiq. To'g'ri aytasiz, bujon, dedi o'g'ri. Mening ham 2 bolam, xotinim, bitta kampir onam bor. Bir tovuqqa ham don kerak, ham suv kerak deganlardek, shularni boqishim kerak. 4ta chavati non topish uchun o'zimni o'tga, cho'g'ga, alining qilichiga uraman. Bo'lmasa, ishlaydizam bilagimda quvvat bor, aqli xushim joyida. Menga hozir shu qilib turgan o'g'irlik kasbi yoqadi, deysizmi? Tuppa tuzuk ayolmand kasbning bolasi edim. Zamon chappasiga ketdi. Kirinska podsho bo'lgandan keyin urush to'xtaydi, degan edilar. Hali beri to'xtamaydigan ko'rinadi. Hali zamon o'sha eligi to'qlarniki. Biror boshqa kasb qilsang bo'lmaydimi, bolam? Dedi kampir. Nima kasb qilay? Hamma kasblarning ham bozori kasod. Ota kasbim kavushtuzlikni qilaymi? Avvalo shuki, kavush tikishga na charim bor, na siraj, na mix, na lok. Masallig'ining o'zi bitib chiqqan kavushdan 3 baravar qimmat. Hammonlik qilay desam, avvalgidek qoplab g'alla, qoplab sabzi, sholg'om oladigan badavlatning tuxumi qurigan. Tunov kuni shu mahallaning devkor etkiduzlaridan. Buvamat ota. Butun qolibu, shonu, suzan, bigizlarni ulgurchisiga 2 put jo'xori unga muvozo qildi. Yaxshi qildi. Uning etigini kiyadigan o'zbek, qozoq, qirg'iz dehqonlar qayoqda deysiz? Qolgan emas, faqat ularning yetimlarigina shahrimizni to'ldirib yuribdi. Qaysi burchakda, qaysi chordevorda bosh suqmang, 15ta yetim yo'qsiz qo'lini cho'zib. Amaki, non bering deydi. Nona, o'zimnikiga topolmayapman-u. Bitta man emas buvi. Mahalladagi hamma kasblarning ahvoli shunaqa. Pichoqchilar ham, o'zchilar ham, kunchilar ham, boringki, maktab domlalari ham, mullavachchalarning ham rangi pano. Bir qoshiq obi yovg'onga zor. Sanqib yuribdi. Xub, xudoyo urushi boshiga yetsin. Qiyomat qoyim degani shudirada. O'g'irgina bolami? Ha, mayli. Shu yetimlarning ham peshanasiga yozgani bordir. Xo'sh, endi o'zingdan so'ray. Axir, noilojlikdan-ku shu harom yo'lga qadam bosibsan.
O'zingga to'g'riroq, badavlatroq odamlarnikiga borsang bo'lmaydimi? Mana shu mahallada Karimxo'ri degan chitfurush bor. Odil Xo'jaboy degan pudratchi bor. Matyoqubboy degan kunchi bor. Bularning davlati-ku min-min. Beshikdagi bolasi ham chetiga bayt yozilgan chinni kosada osh ichadi. Shularning tomini tishsang bo'lmaydimi? Buvim tushmagan. Soddasiz-da, sodda. Dedi o'g'ri. Boylarning uyiga tushib bo'lmaydi, bo'ladimi? Ularning paxtasi 8 qavat, eshiklari temirdan, har bittasining qorasida eshakda, eshakda 2ta, 3tadan itlari bor. Bu itlar hovli sahnadan bitta kapalak o'tsa, bir hafta vovullaydi. Odil Xo'jaboyning g'ulom gardishida-chi? Miltiq ushlagan garadovoy turadi. Jonimdan kechibmanmi? O'ldirmaganda ham sibir qilib yuboradi. Bu gaping ham to'g'ri, o'g'irgina bo'lam, ammo lekin ehtiyot bo'l. El yurtning oldida tag'in batnom bo'lib qolmagin, dedi bizning kampir. Gapingiz to'g'ri, buvi. Tunov kuni Orif Sasiqning otxonasidan 4ta tovuq, 1ta xo'roz o'margan edim. Tovuq xo'roz dedingmi? Ha, bu maxluqlari qurg'ur qaqaqlab seni sharmanda qilmadimi? Hamma ishning ham o'z maromi bo'lar ekan, buvi. Tovuq olgani borganda cho'ntagimga bir shisha suv solib olaman. Keyin qo'ndoqning tagiga borib, og'zimni suvga to'ldirib tovuqlarga purkayman. Tovuqday ahmoq jonivor olamda yo'q. Yomg'ir yog'yapti shekilli deb o'ylab, boshini ichiga tiqib, xab yotaveradi. Keyin bitta-bitta hiqildog'idan tutib, xaltaga solaman. Shunaqa degin? Voy tabay, hamma xonaning ham murtgardoni bular ekanda. Shunday qilib desangiz, bu jon sirimning hasharga oshirishga oz qoldi. Yo'q, ellik boshimiz Rahmon xo'jaga xo'rozni olib borib bergan edim. Ishni bosti-bosti qilib yubordim. Rahmon xo'ja men bilan tuzuk yaxshi odam. Bultur uni buni sotib 83 so'm pul jamg'arib topganimiz shu ellik bosh ota deb pora bergan edim, arabochiga ketishdan olib qoldi. Ha, ish qilib bola chaqasining egaligini ko'rsin. Endi bu yoqqa qara o'g'li. O'g'ri bolam, ha demak, tong ham yorishib qolar. Ana, yorug' yulduz ham tikka kelib qoldi. Oshxonaning yonidagi tutdan sirg'alib pastga tush. O'tinimiz yo'q. Oshxonada bir zamonlar bog'dan kelgan 1-2ta yong'oq to'nka bor. Boltani olib shuni bir chekkasidan ozgina uchirib ber, qumg'on qo'yaman. Kecha tog'ing berib ketgan zog'oradan 2tasini olib qo'yganman. Birgalashib choy ichamiz. Yo'q ey, buvi, dedi o'g'ri. To'nka yorib-ku berarman, ammo choy icholmayman. Chunki kun yorishib qolsa, meni tanib qolasiz. Juda ham yuzimni sidirib tashlaganim yo'q, andisham bor, uyalaman. Voy o'lay, qutlug' uydan qurib ketasanmi, bolam? Bir nima olib ket, to'xta. Nima olib ketsang ekan? Ha, darvoqa, oshxonada bitta yarim pudlik qozon bor. Alla zamonlar uyimizda odamlar ko'p edi. Katta qozonda osh ichardik. Xudoning g'ashiga tegdik shekilli. Shundoq katta, gurkiragan xonadonni mana shu 4tagina yetim qolib turibdi. Ey ha, bular qachon katta qozonni qaynatadi-yu? Shuni olib keta qol. Sotib bir kuningga yaratarsan. O'g'irgina bolam? Yo'q. Yo'q ey, bu yomon niyat qilmang. Ha, xo, deguncha bu kunlar ham unut bo'lib ketadi. Yana katta oilalar jam bo'ladi. Hatto bu qozon ham kichiklik qilib qoladi. O'sha yetimlarning o'ziga buyursin. To'ylarda o'ynab, kulib xizmat qilaylik. Xayr endi. Bu men ketaman. Tog' tomon ham yorishib qoldi. Xayr. O'g'irgina bolam, kelib tur. Xo'p, ona, xo'p. Men o'sha o'g'ri kishini tanir edim. Haligacha hech kimga kimligini aytgan emasman.